Assalomu alaykum. Bu nima deyapti buni? Ko'ringancha nima deyapti bu? Qarangchi, bu nimalar deyapti? Hayronman o'zim ham hozir. $5000 uryapman mana. 5000. Mana sразу urdik. Bo'lmadi. To'g'ri kelmayapti-da bu. Boshqatdan uramiz. Kutib turamizda ozgina. Urib turaveraylikchi. Minusga kirib ketyapmiz. Sekin-sekin minusdamiz hozircha. Biz hozir minusga kiryapmiz. 1 soatdan keyin boshqatdan yana ko'ramiz. Plyusga chiqamiz endi keyin. Sog' bo'lasizlar, like bosib turinglar. Hech bo'lmasa. Men qarang, 10 000, 9000, 10 000. Yomon minusga kiryapman mana. Voy bila, 10 000 minusga kirib ketdim. Boshqasiga ham urib boramiz, farqi yo'q. Bunisidan bo'lmasa bunisidan plyusga kiradida. Sog' bo'linglar, rahmat.